Do'stim, sizga bitta zo'r narsa ko'rsataman. Mana buni qarang. Kamdan kam uchraydigan shu, voy, tushib ketishiga ozgina qoldi. Siz hayron qoldingizmi, tushirib yuboradi deb. Olmazor tumanida narxini eshitsangiz hayron bo'lib qoladigan narxda 3 sotixli joy topib qo'yganman. Yettita xona, hamma kommunikatsiyalar bor, центр ga joylashgan. Mana buni ko'rdingizmi? Dahshatmi? U ham mana shunaqa dahshat joyda joylashgan ekan. Uyingizni oldida bog'cha, maktab, machit, hamma narsa bor ekan. Bitta ichini ko'rsatib beraman, ko'rib baho bering, narxini ham aytib o'taman. 3 sotixli uyga yettita xonani tiqib yuborishibdi o'zi ham, компактный qilib, hamma narsa bor ekan. Shundoq kelib pulni sanaysiz, yashab yuboraverasiz. Kiyimingizni olib kirsangiz bo'ldi. Keling. Mana shu toshbaqani hozir qo'yib turaman, keyin qolganini davom ettirib beraman. Qo'lni ichini bitta ko'rsatib beraman sizlarga. Kiraverishingizda chap qo'lingizda oshxonasi bor ekan, akfa qilib, chiroyli remontli qilib qo'yishgan ekan. Uy egalari o'tirishgan ekan, uy olmadim. Ichkarida hammomi bor, kafellar terib, chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Hovlida hojatxonasi bor, ko'chadan mehmonlar kelsa, yo bo'lmasa ham daryolar занят bo'lib qolsa, bu yoqqa kirib ketsangiz bo'lar ekan. Remontda qilib, chiroyli qilib qo'yishibdi. Olmazor tumani, Mevazor mahallada gaz, suv, свет lardan muammo yo'q. Mana suvni ko'ryapsiz. Чётко, yozgi kunida mazza. 3 sotixli joyga mana bunaqa tovuq jo'jalardan ham tiqib qo'yishibdi. Ayt, qo'lni cho'qidi. Siz bu uyga kelib olguningizcha bu jo'jalarimiz tuxumga kirib qoladi, bonusga tashlab ketaman deyaptilar. Огород lari bor. 3 sotix bo'lgani bilan 8 sotixni atmosferasini beryapti. Yuringlar, qaysi biridan boshlab beray sizlarga? Mana bu yoq burchakdan boshlab beraman. Keling, mana bu ayvon. Mana chiroyli qilib dasturxonlar qilib qo'yishibdi. Pul bilan kelib bir baraka qilaman desanglar, mana shunaqa bir piyola choy ichib, choy ustida gaplashib, baraka qilsanglar, savdo qilsanglar bo'ladi. Keling. Bu yoqda bitta xonamiz bor. Taxminan 3,5ga 5 metr bo'lsa kerak, taxminan 1,5 metr, yarim metrga adasham, tepkilab tashlamanglar, ming bor uzr, metrim yo'q edi. Отопление lar qilib qo'yilgan, pollari taxta pol, lekin podvoli yo'q, yerga o'tkazilmagan. Bu yoqda kichkina xonamiz bor, bu yerda ham akfirom qilib qo'yishgan. Eshiklarimiz taxtadan qilingan ekan. Yuring, ketdik, bu yoqni ko'rsatamiz. Mana tegi ham podvol. Bu yog'imizda ham yana bitta koridor. Koridordan kirganingizda kattalar yotoqxonasi, спальный. Спальный ga bundoq kirsangiz, mana bu yerga hammom bilan hojatxonasini bekitib qo'yishgan ekan. Tayyor remont, kafellar qilib qo'yilgan, ichida раковина lari bor. Ma'lum bir joylarga тёплый пол qilingan. Hamma joy тёплый пол qilsam, yurakni o'ynatib yuboradi, sog'liq uchun zarar bo'ladi, deydi uy egalari. O'zi ko'p joyda mana eshitganman, прихожка larda тёплый пол qilingan ekan. Yuring, bu yoqqa o'tamiz. Bolalaringiz uchun arg'imchoq, mana shuni ham gaplashib beraman, tashlab ketishadi siz uchun. Keling, endi zalni ko'rsataman. Mehmonxona, mehmonlaringiz kelsa, qancha mehmon bo'lsa kutib olsangiz bo'ladi. Lyustralar qilib, chiroyli jihozlab, pardalar qilib qo'yishibdi. Qancha mehmoningiz bo'lsa, sig'ib ketadi bemalol. Zalimiz taxminan 4ga 7 metr taxminan. Yuring, ikkinchi etajga chiqamiz. Chiqib yurishimizda mana bunaqa zinalar qilib qo'yishibdi, taxta zina ekan. U anti knopka bor ekan, knopkani bossangiz, eskalatorga o'xshatib g'iz etib o'zi olib chiqib ketar ekan. Yuring, ikkinchi etajga chiqamiz endi. Chiqaverishimizda chap qo'lingizda bolalar yotoqxonasi, bolalar uchun xona qilib qo'yishgan ekan. Bu yog'ini ham remontlari, обой lari yaxshi holatda turibdi. Прихожка miz тёплый пол bo'lgan. Bu yog'imiz kattalar yotoqxonasi, спальный deb aytiladi. Hamma narsasi bor. Yana ichida hammomga ham joy qilib qo'yishgan. Faqat hojatxonasi yo'q ekan. Uy egalari bolalarim dangasa bo'lib qolmasin, bir kunda bir ko'rib turaylik deb hojatxonani pastga qilib qo'ygan ekanlar, tushib tursin deb. Yuring, endi podvolni ko'rsatib beraman. 3 sotixli hovlida hamma narsa bor. Mana podvolimizga ham tushib ketyapmiz, yuring. Motimiz ham xuddi shunaqa, hozir aytganimda eskaladi. Mana bundoq qilsangiz, g'iz etib o'zi olib tushadi. Yuring. Podvolimizda anaqa katorxona qilib qo'yishgan. Sistemasi zo'r. Uyimizni yuragi deydi ko'pchilik. Shu yerga joylashtirishgan ekan. Podvolimiz ham katta. Bemalol bitta xona qilib foydalansangiz bo'ladi. Oynalar qilib qo'yilgan, yorug' tushib turadigan joy ekan. Hamma yog'ini ko'rsatib o'tdim. Uzoqdagi yaqinlarimiz uchun ovora bo'lib ha deb kelib yurmanglar deb обзор uzoqroq qilib, to'liqroq yoritib berdim. Olmazor tumani, Mevazor mahallasi. Bog'cha 30 metr, maktab 40 metr, masjid ham bor ekan, bir 100 metr atrofida ekan. Lokatsiyasi zo'r joyda, shaharni центр i hisoblanadi. Narxini 160 ming dollar so'rayaptilar. Bu uyni egalari o'zlari uchun qurgan ekan, olib sotadigan uy emas. O'zi hovli kirganingizda fayzli bo'lib turibdi, ko'rinib turibdi, odam o'zi uchun qilgan uy ekan. Shuning uchun narxini 160 ming dollar so'rayaptilar, kelishtirib beraman deyaptilar. Narxini eshitib, voy, qimmat ekan deb yurmanglar. Har doim pul bilan kelib, bitta pachkani qo'yib, savdo qilib, baraka qilsanglar, narxidan o't beradilar. Ko'targaniga birinchi kelgan klientga beraveraman deyaptilar, balkim yarim narxiga berarlar, yana kelishib ko'rasizlar. Tekinga reklama xizmati kerak bo'lsa, tepada nomer qoldiraman. Kanalimga obuna bo'lib, mana shunaqa uylarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'ysangiz, mani yo'qotib qo'ymaysiz, birinchilardan bo'lib sizni xabardor qilib turaman. Olmazor tumanidan uy qidirayotgan yaqinlaringizga bu videoyimni jo'natib qo'yasiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar, man uchun juda muhim, arzonmi, qimmatmi, nima deysizlar. Yana kimda sotiladigan uylar bo'lsa, kommentariyada yozib yuborsangiz ham mayli. Sog' bo'ling.